Ha? O'tkazib qo'ydimmi? Malibuga o'tkazib qo'ydimmi? 3000 dollar qo'shdingmi? Ha? 3000 dollar qo'shdingmi? Ha? Ha? 3000 dollar qo'shdingmi? Ha? 3000 dollar qo'shdingmi? 3000 dollar qo'shdingmi? Yo'q, 3000 dollar qo'shdim deyapman. Ha? Malibu maniki, Malibu maniki. 3000 dollar qo'shgansan sen, tushundingmi? Ha. Ha. Bor, seniki bor, ol. Ha. Men bu narsa deyapman. Terpinglar. Men bekor nomingga o'tkazib beribman. Bor, ol. Bekor nomingga o'tkazib Bor, ol. beribman. Bekor nomingga o'tkazib beribman mashinani. Hozir ham nima Ha. qilib yurganingni bilyapman. Ha, San'atda nima san'atda deb aldab, Ha. mashinani olib chiqib sotib, keyin amiga tiqish. Menga kerak emas u, senga bir so'm. Men shunaqa yaxshi bilib turibman. Man senga, ha, tushundingmi? Sen 3000 dollar qo'shgansan. Ha, 3000 dollar qo'shgansan sen. Ha, tushundingmi? Ha, tushundingmi? Malibu shunaqa bir pachka qo'shib olib berdimmi? Ha, 13 mingga olib berdim, 3000 dollar qo'shdingmi? 10 ming dollar manikimidi? Ha. Senga sen rahmat ham demaysan sen. Ha, rahmat ham demaysan. Man dan dalboyibman nomingga o'tkazib bergan. Man dalboyibman nomingga o'tkazib bergan. Sen shunaqa haromxo'rligingni bilardim, konchaligini. Ha. Seni haromxo'rligingni bilardim. Mashinani sotib ertaga pulimni qilib bergin, tushundingmi? Tushundingmi? 3000 dollar pulingni olib qo'ygan, qo'ygan pulimni menga qilib bergin. Tushundingmi? Telefoningni ham pulini olib qo'ygan. Tushundingmi? Tushundingmi? Shu mashina qanchaga kelsa ertaga 11 ming keladi, 12 ming, 3000 dollar pulingni bu yerda 80 ming pul telefoningni qo'ygan. Ashini olgin tag'in, menga mashinani qaytib bergin. 800 dollar pulingni ham olgin, tushundingmi? Mashinani sotib menga pul qilib bergin. Tushundingmi? Qo'tag'im bermaysan, qarzing bormi? Ha? Ha, bermay ko'rchi nima qilar ekanman. Ha. Nima qilasan? Sanma, sadaqa sanga, tfu sadaqa. Ash 10 ming dollar sadaqa sanga, tushundingmi? Sadaqa, sadaqa, uyingni ishlatgin sadaqa sanga, tushundingmi? Sanga sadaqa ash 10 ming dollar, tushundingmi? 10 ming dollar sadaqa. Ha, 10 ming dollar sadaqa sanga.